Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mustafa Uz kanalini ashaddiy obunachilari, akalar, ukalar, sog' salomatmisizlar, charchamayapsizlar? Akalar, sizlar uchun bugun eksklyuziv zo'r video chiqarishga harakat qilamiz, akalar. Xudo xohlasa, zo'r video bo'ladi. Videomizni boshidan bittadan layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab, поделиться qilib, o'zingiz olmasangiz ham o'ta yarimga, xudo xohlasa, jo'natib qo'yadigan video chiqib qoldi, akalar. Xudo xohlasa, zo'ridan bo'ladi, akalar. Xo'p, akalar, hafta kunimizga juma, 2025-yil 26 dekabr, hurmatli obunachilar. Biz video съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tuman, shu arzonchilar qishlog'i, оптом chilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz, hurmatli obunachilar. Biz video съёмка larimizni boshladik. Jalolni akam xonadonlarga kelganmiz, shu arzonchi, hammalaring taniydigan qo'ylarni o'sha gullaridan, tozalaridan olib keladigan akamni xonadoniga kelganmiz, akalar. Jalol aka, tuzukmisiz? Bular qayerdan topib kelaveradi, Jalol aka, ey? Qo'yni qaranglar, akalar, bittadan laykka arzisa, bittadan layk bosib qolsinlar mana. Hurmatli obunachilar. 4 oylik qo'zi, a? 4 oylik qo'zi, qo'chqorcha. Onasiga yetib deb. Ham bo'g'oz onasi, hurmatli obunachilar. Yurish, mana shu yurish. Oh, yurishiga bitta layk, obunachilar. Xudo xohlasa. Bu endi, Jalol aka, so'mda chiqadimi, dollarda chiqadimi, aka? Bu endi so'mda chiqadi. Bizga dollarda kelgan, lekin so'mda chiqarib beradi. Hurmatli obunachilar, qo'yni qaranglar. Lekin qo'y arziydigan qo'y. Ha, xudo xohlasa, ishqiboz bo'ldim Jalol aka qo'yingizga, aka. Onasi mana naq bo'g'oz. Naqd bo'g'oz, onasi ham naqd bo'g'oz, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Великан laridan, shu tozalaridan boqaman degan akalarimizga, xudo xohlasa, tavsiya qilib qolamiz, shoshilib qolinglar. Bunaqasi kamdan kam chiqyapti, akalar. Bu bolasiga bitta e'tibor beringlar, bolasiga. Jalol aka, buni liniyasi bormi, yo'qmi? Endi to'g'risini aytib, Rastanbek, buni men liniyasi bor deyishdi, nima Chunki liniyasi bor degandan keyin u dokument bo'lishi. Ha, dokument bo'lishi kerak. Unisiga garantiyalari yo'q, ha? Garantiyamiz. Mana shu qo'y, ammo o'sha liniyali qo'ydan ham o'sha удар bo'lib turibdi, ammo obunachilar. Qo'y arziydigan qo'y. Qo'y arziydigan, xudo xohlasa. Siz qo'zini korpusini ham ko'rsating. Ha. Oldilaridan ko'rsating. O'zi to'laydigan Mana so'raydi. o'zi to'laydigan variantidan, akalar. Rastanbek, qo'zini ham Qo'zini ko'ryapsiz, qaranglar, стойка sini. Стойка sini. Xudo xohlasa, zot, xudo xohlasa, zo'r. Zot yo'nalishida shunday tashlab qo'ysalar, akalar, qo'chqor bo'lib qolsa, bilasizlarmi buni? 4 oylik qo'zi, qo'chqor. 4 oylik qo'zi. Inasi bo'g'oz variantidan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, inasiniki naq. Inasiniki naq, xudo xohlasa, obunachilar, yelinlari osilib qolgan variantlari. Turishga bittadan laykni bosasizlar, ammo hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, videolarimiz yoqsa. Jalol aka, bo'ylar, onasini bo'ylari necha chiqadi? Onasini bo'yi, to'g'risini aytay, 85 ga olishadi. 85 ga bo'yini olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Bu Mana. onasilarga, xudo xohlasa, bo'g'oziga biz inshaalloh yaxshi. Bo'g'ozdagi 100%. Mana, Tug'adi hurmatli deb obunachilar, lekin yelinlar. Bo'g'oz, u yelin Bo'g'oz, solib yelin solib qo'ygan, hurmatli qo'ygan. obunachilar. Qochgan, 100% bergan. Ha, bolasi ham 4 oylik. Korpusi ham Bolasilar 4 oylik. Korpusini ko'ryapsan bolani. Uncha muncha katta qo'chqorda. Shu. Ishqiboz bo'ldim. Jalol aka qo'ydi, qaranglar, obunachilar. Kamdan kam chiqyapti, hurmatli obunachilar. Videolarda ham mana bunaqa qo'ylarimizni, obunachilar. Shoshilib olinglar, hurmatli obunachilar. Sizlarga maslahat. Onasini tishi Hozir 6 ta, 6 ta. 6 ta onasini tishi. Ha. Onasini tishi Xudo 6 ta. Bo'g'oz. Uchinchi qoringa Bolasi bo'g'oz. 4 oylik. Bolasini bo'yi 75. Bolasini bo'yi 75, xudo xohlasa. Deb qo'ygan o'zi, ko'ryapsiz. Onasiga yetib deb qolgan ekan, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib, стойка lar, dumba разрез ga e'tibor beringlar, hurmatli obunachilar. Mana dumba разрез ga ayri, xudo xohlasa, dumba разрез lar zo'r, korpuslar Lekin uzun qo'zi qo'chqor. Uzun. Qo'y o'zi bilinib turibdi. Quloq yuzlari toza, hurmatli obunachilar, quloqlari But-butun. but-butun, hurmatli obunachilar. Inshaalloh arziydigan qo'y, Dastonbek, ular. Qani, Jalolni aka, endi pulini eshitaylikchi. Puli u nima emas, Dastonbek, o'zi qimmatroq ekan. To'g'risini aytay, buni bo'ladigan bahosi 17 millionga beramiz. 17 millionga Bo'ladigan beraveramiz. bahosi 17 millionga beramiz. Bo'ladigani. Bo'lar. Oz-moz tushadigan yeri bormi? Endi telefon obunachilar? qilishsa, ozmoz Konkret olaman degan obunachimiz telefon Ozmoz qilsa. o'tib beramiz, ko'p emas. Ko'p Ammo emas. доставка si. Vodiy bo'ylab Toshkentga olib beramiz o'sha narx Vodiy ichida. bo'ylab Ha, Toshkentgacha chunki qilib Voha beradi. tarafga olsak qiynayapti bizni. Доставка hisobimiz bor. Bundan keyingi necha partiya chiqadi, Jalol aka? Endi xuddi bo'g'oz qo'yimiz undan tashqari to'qli. To'qli variantlardan ham bor. Ha, bor. Xudo xohlasa. Inshaalloh yaxshilar. O'zi narxi bilan qo'yiladi. 17 million konkret qiziqqan odamga oz-moz xayri bo'ladi, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Shoshilinglar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ydi zo'rini nima qilaman degan akalarimizga bemalol tavsiya qilib qoladigan variantlardan akalar. Keyingi partiyalarimizni olib chiqamizmi? Ha. Ketdik. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyalarimizga ham xudo xohlasa bo'g'oz variantidan, ha? Ha, bo'g'oz. Bo'g'oz variantlaridan xudo Egasi xohlasa bo'g'ozda qo'ydik. bergan. Mana Ha, yelini yelin solib qolibdi, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana o'ta udoridan, zo'ridan boqaman degan akalarimizga tishlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana 6 tish. 6 tish ekan, hurmatli 6. obunachilar, bo'ylari. Bo'ylari nechiga? Bo'ylar 85 oshiq. 85 oshiq. 85 plyusga olasizlar, hurmatli Ha, obunachilar, 85. bo'ylarini. Bu qo'yda bitta aybi bor, xudo xohlasa, lekin bunaqa mayda haligisi bor, грыжа si bor. Ha, Kimgadir грыжа si bor. tushunadi, Ha, kimdir kim tushunmaydi. mana hurmatli obunachilar, Bormi omon ish kerak. грыжа si bor, hurmatli obunachilar. Lekin xudo xohlasa tug'ib Xudo xohlasa yurgan tug'ib qo'y. yurgan qo'y. Yaxshi. Tishlari 6 ta ekan. Bo'ylari 85 plyusga bemalol olaverasizlar, obunachilar. Dumbalari tik, osilgan dumba emas. Badani xudo xohlasa Xohlasa badanlari yaxshi. Bir oydan beri qo'chqorni yurgan, bir Bir oy oy yurgan. Bir oy qo'chqorni yurgan, Yurgan, hurmatli yurgan, obunachilar. yurgan, lekin biz qo'chqor qo'shib qo'ygan. Ha, qo'chqor qo'shilgan, xudo xohlasa yelin solib qolib deyaptilar. Bo'g'oz chiqdi, xudo xohlasa zo'r variantidan, quloqlari toza, hurmatli obunachilar, yuzlari toza. Mana bemalol ko'rib olaverasizlar yuz holatlari. Qulog'i ham ikkalasi ham butun ekan, hurmatli obunachilar. Aznada eni bor. Aznada, ha, endi u baldaqnikda u. Ha. Xudo Ha, bo'yni xohlasa sirg'asi ham bor bu. Mana. Urg'ochini. Mana. Bo'yinlarida ikki dona sirg'alari mana, hurmatli obunachilar. Jalol aka, Buni ko'p cho'zmaymiz. Bitta Bo'lar, narx qo'yamiz. bo'lar. Konkret narxini aytingchi. 7 million 200 ming so'mga доставка si Toshkentga ketaveradi. 7 million 200 ming so'mga 7 million доставка si Toshkentgacha ketaverar ekan, hurmatli obunachilar. Qiziqqan akalarimizga, xo'p, mana shu kanaldan telefon qilinglar, oz-moz xayrini qilib beradilar, Ozmoz hurmatli xayr obunachilar. berib Ha, beramiz. xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Navbat 3 partiyamizga. Qanaqalari chiqadi? To'qli variantlar. To'qli variantlaridan, zo'rlaridan olib chiqamiz, ketdik. Xo'p, hurmatli obunachilar, 3 partiyalarimizga to'qliq variantlaridan, xudo xohlasa zo'rlaridan. Sariq hammasi, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar, mana e'tibor beringlar udorlardan. Hurmatli obunachilar, to'g'risini aytinglar, mana shunaqa qo'ylar kam tushyapti YouTube'da. Nima deysizlar shaylariga? Xudo xohlasa, ha. Hammasi qo'zi variantda, hurmatli obunachilar. To'qliq Katta katta qo'ylar. Hammasi mana. Mana u Hurmatli oldindan obunachilar. ko'rsat, mana u oldindan. Mana. Katta katta sovliq. Katta katta sovliqlar, hurmatli obunachilar, mana. To'g'ri, endi ichida bundaqasi ham bor, lekin bu ham kichkina qo'y emasda, hurmatli obunachilar. 75 plyusda chiqadi shu qo'ylarimiz ham. Jalol aka, bu yerda soni nechta? 10 dona. Soni 10 dona ekan, hurmatli 7 ta obunachilar. Urg'ochi, 7 ta urg'ochi, 3 ta qo'chqorchasi, hurmatli Mana obunachilar. shu qo'chqorcha. Mana qo'chqorcha bitta, Ikkita, mana ikkita qo'chqorlar ham xudo xohlasa zo'rlar ekan, dumbar azizlari tiniq. Mana bitta kallasi oq qo'chqor, ha? Ha, ana shunisi qo'chqor. 20. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Xo'p, Jaloliddin aka, to'qli variantlardan olib kelibsiz mana, ha? Kungi chiqargan qo'ylar qolmadi, ha, Jaloliddin aka? Xudo xohlasa hammasi sotilib ketdi. Mana eng kichkinasini aniqlanimizda mana badani zo'r. Badani zo'r mana. Dumbar azizga bitta e'tibor bilan qaraysizlar, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa. Zo'r. Yuzlari. Yuzlari mana, hurmatli obunachilar, quloqlari, tishlarini ham ko'rsat. Mana qo'zichoq. Mana qo'zichoq, hurmatli Hammasi endi obunachilar. Bular mana shu qo'chqorlarni yuribdi. Masalan, bularni bo'g'oz yo qisir degan yetimiz yo'q. Yo'q. Hammasi to'g'ri sog'liq deb sotaverasiz. Bo'ylarini nechiga beramiz? Yo o'lchab ko'rsatamizmi? Bo'ylari 75 dan 80 plyusga olishadi. U ikkita chekkadagi 80. 80 plyus. Mana shu ikkalasi 80 plyus chiqadi, hurmatli Katta obunachilar. qo'ylar. Endi Ko'p hozir ichida qo'yishdan- 80 lik qo'y ko'p, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa 75 plyusga olaveringlar. Chiroyli qilib, hurmatli obunachilar. Ijolatchilik Ijolatchilik bo'lmaydi, ha. Kelib ko'raman desalaring, lokatsiyalar tashlab beriladi, manzil tashlab beriladi. Bemalol kelib tepasida savdosini qila olaverasizlar, hurmatli obunachilar. To'qliq, xudo xohlasa qo'zi olib borib, parvarishini qilib, qo'chqorga qo'shib o'zlarini uzoq muddat bolalarni olib yuraveradigan variantlaridan keladi. Xudo xohlasa. Hammasi qo'zichoq, Daston. Hammasi qo'zichoq ekan, hurmatli obunachilar. Jaloliddin aka, bo'ylarni 75 dedik. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Xo'p. Pulini nima qilamiz? Xudo xohlasa arzon chiqadimi, aka? Bitta narx chiqar, bitta narx aytaman, Dostonbek. Narx emas. Bitta narx. Ha. Tanlab olamiz deyishsa-chi? Ha? Ichidan tanlab oldik. Tanlab To'rtta olamiz, beshtasini plyus misol. Minusi bo'ladi. Plyus minusi bo'ladi. Hammasini bir yerga ayting. Bir Oldin. yerga aytadigan bo'lsak, oxiri taqalgan narxi 5 milliondan beraman. Oxiri taqalgani Ha, 5 million. milliondan. 3 dona qo'chqor. Dangal oldim hammasini deganlarga ozmas xayrini qilasizmi? Ha, xayriga o'tib. Aytganingcha sotmaysiz baribir. Yo'q, voy. Xudo xohlasa xayri bo'ladi, obunachilar. Dostonbek, qo'ylar lekin arziydigan. Qo'ylar arziydigan qo'ylar mana, hurmatli obunachilar. Hammasi oq yuz, xudo xohlasa tiniq, quloqlari butun holatda turibdi mana, akalar. Bu Xudo qo'ylar xohlasa shu qaranglar. kunlarda olib qo'yishsin, tushmaydi mana shu Tushmaysizlar, kunlar. hurmatli obunachilar, mana. Uzoq muddat bolani olib yuraverasizlar, ozgina parvarishini qilib, qo'chqorga sekin qo'shib, hurmatli obunachilar. Ammo, hurmatli obunachilar, videolarimiz ko'p ko'ryapsizlar. Like bosib ketinglar, like. Bittadan like bosib, mixlab qo'yinglar videomiz yoqsa, hurmatli obunachilar. Mana bir Hammasi boshdan dalani qo'yi. Hammasi daladan chiqqan, hammasi dalani qo'yib, hurmatli. Hammasi dalani qo'yi. Mana bir rivojdan ko'rsatib beray yana, obunachilar. Mana dumbar azizlari xudo xohlasa o'ta tiniq holatda turibdi, akalar. Shoshilinglar, xudo xohlasa yaxshi qo'yadi, yaxshi variantdagi qo'ylar. Xo'p, bitta ikkita olishsa plyus minusi bor dedingiz, a? Ha, masalan, hozir Dostonbek dastlabki ham keyin kelishilgan holda bo'lib qolardi. Bitta olgan odamga. Shunaqa, ha. Hijolatchilik bo'lmasin. Ertaga uka bitta olsa ham dastlabkida o'zingiz bizdan gap chiqarmang. Undan keyin kech. Yangi. Shunaqa bitta ikkita olsalaring plyus minusi bor, hammasini bir yerga olsalaring, xudo xohlasa 5 milliondan ozmas xayrini qilib beradilar. Xayriga o'tib beraman. Video syomkalarimizni shu yerda yakunlaymiz. Video syomkalarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layklarni bosib, kanalda yangilar obuna bo'lib qolsinlar, akalar. Mana qo'ylarimiz qaranglar. Bir qator terlib turibdi, obunachilar. Bosinglar gapini.